Sharqona tabobat bo'yicha 4-chi avlod vakili koreyalik professor Kan Chon Sonning Buxoroga bo'lgan tashrifi samarali kechdi. 33 yillik faoliyati davomida insult oldi profilaktikasi bo'yicha tajriba to'plagan mutaxassis ishtirokida 3 kun davomida bepul tibbiy ko'rik tashkil etildi. Miya yarım sharlardagi qon tomirlari tiqilishi va yorilishi natijasida kelib chiquvchi miyaning muayyan hududdagi qon aylanishining buzilishi, ya'ni insult kasalligi o'lim ko'rsatkichi bo'yicha yurak qon tomiri va onkologik kasalliklardan so'ng 3-chi o'rinni egallaydi. Shu sabab uning oldini olish muhim. Biz ayni ko'riklarda insultning oldini olishning sharqona tabobat usullaridan foydalanyapmiz. Muolajalarni o'tkazishda esa shahringizdagi zamon talabiga mos tibbiy jihozlangan 4-chi son oilaviy poliklinika klinikasi imkoniyatlardan unumli foydalanyapmiz va bizga qulay sharoit yaratib berganliklari uchun poliklinika jamoasiga minnatdorlik bildiraman. Ana shu ishlarni qilsangiz, Buxoro viloyat hokimligi va viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi hamkorligida tashkil etilgan bepul ko'riklar davomida puls diagnostikasi, ignoterapiya, hijama, yuqori qon bosimli bemorlar burnidan ortiqcha qonning olinishi kabi tez samara beruvchi usullar qo'llanildi. Asosan qariyalar, surunkali kasalliklar bilan ro'yxatda turadigan bemorlar va surunkali suyak bo'g'im og'riqlari, bosh og'riqlari, nevralgik kasalliklar bilan hisobda turadigan bemorlarni qabul qilishdi. Qaysi nuqtalarda igna qo'yishni yoki qaysi holatda puls diagnostikasida diagnoz qo'yishni shularni o'rgandik biz ham. Tajriba almashish bo'ldi. 3 kun davomida 120 dan ortiq kishida tibbiy muolajalar o'tkazilib, tegishli tavsiyalar berildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.